Savol. Roza tutish o'g'il va qiz bolalarga necha yoshdan farz bo'ladi? O'zi odatda barcha ibodatlarimiz o'g'il bo'lsin, qiz bo'lsin, mukallaflik yoshiga yetganidan keyin farz bo'ladi. Buni yosh jihatidan ulamolarimiz belgilaydilarki, Ahkomus Sig'or degan kitobning mualliflari aytadilarki, yosh jihatidan qiz bolalarga 9 yoshlar deb belgilangan, o'g'il bolalarga esa 12 yosh qilib belgilangan. Demak, mana shu yoshdan boshlab ilojini boricha ibodatlarda mukammal holda davom ettirib ketishga harakat qilishlari kerak. Lekin jismonan balog'atga yetishlik yoshi haqida ixtiloflar bor. Kimlardir 14 yashar deydi, kimlardir 15 yashar deydi. Qisqasi, bu holatda har bir o'g'il va qizni o'zining shart-sharoitiga bog'liq bo'ladi. Kimdir ertaroq jismonan balog'atga yetadi, kimdir sal kechroq jismonan balog'atga yetadi. Bunda insonning yashayotgan shart-sharoiti ham albatta ahamiyat kasb etadi. Masalan, yemishi, ozuqasi yaxshi baquvvat bo'lganda tezroq balog'atga yetadi. Issiq o'lkalarda yashayotganlar yana ham tezroq balog'atga yetishadi. Mana shunday shart-sharoitlar, omillar e'tiborga olinib, har bir joyda o'ziga yarasha yosh, o'ziga yarasha bo'lgan jismoniy holat belgilanadi. Umumiy olganda yuqorida aytib o'tganimizdek, qiz bolalarga 9, o'g'il bolalarga esa 12 yosh qilib belgilangan. Endi biz bu borada beparvo bo'lmasligimizni alohida ta'kidlab o'tgan bo'lar edim. Masalan, oddiy hozirgi kundagi o'rta maktablarimizda ham o'qishni boshlanishligi 7 yoshdan deb e'tiborga olingan. Nima uchun 7 yoshdan bolalar ta'lim va tarbiya olishni boshlaydilar? O'zi aslida ta'lim tarbiyasi ularni tug'ilmasidan avval onalarining qornida ekanligidayoq boshlanadi. Lekin ularga to'g'ridan to'g'ri bo'ladigan ta'lim va tarbiyasi, mana o'rta maktabni oladigan bo'lsak, 7 yoshdan o'rta maktabga qabul qilinishlik joriy qilingan qonun orqali mana shun tagida katta bir hikmat bor. Chunki 7 yoshlarga yetgan bolalar ta'lim tarbiyani bemalol ajrata oladigan, berilayotgan narsalarning mohiyatini tushunib yetadigan holda bo'ladi. Aqllari oq bilan qorani ajratadigan holga kelgan bo'ladi. Ular berilayotgan narsalarni bajarish, ado etish, yod olish, uni hayotga tatbiq etishlik tajribalarga ham ancha-muncha ega bo'lib qolgan bo'ladi. Shuning uchun ham 7 yoshdan boshlanadi. Bu narsa nafaqat hozirgi qonun qoidalarimiz, balki aynan shariatimizning ko'rsatmalariga ham muvofiq ekanligini ta'kidlab o'tishimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilinadiki, qala rasululloh sollallohu alayhi vasallam: "Muru avladakum bis-salati va hum abna'u sab'i sinin, vadribuhum 'alayha va hum abna'u 'ashrin, va farriqu baynahum fil madaji'i." Rivoyati Abu Davud bi isnadin hasanin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, farzandlaringizni namozga buyuringlar, ular 7 yoshga yetganlarida. Agar 10 yoshga yetganlarida o'qimasalar, ularni uringlar va ularni qiz bola o'g'il bolalarini yotoqxonada ajratinglar deganlar. Mana shu ko'rsatma bizning shariatimizni farzandlarga bo'ladigan ta'lim tarbiya berishlik yoshini, muomala munosabatimizni belgilab beradi. Nima uchun o'zi 9 yosh yoki 12 yoshdan namoz, roza yoki boshqa ibodatlar farz qilinsa-da, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 7 yoshdan masalan namozga buyuringlar dedilar. Agar 10 yoshda o'qimaydigan bo'lsa, itoat etmaydigan bo'lsa, bo'ysunmaydigan bo'lsa, ularni hattoki biroz do'q-po'pisa qilib bo'lsa ham, unda ham itoat etmaydigan bo'lsa, jismonan zarar yetmaydigan darajada qilib savalash bilan bo'lsa ham shu ibodatlarga majburlashligini aytib o'tdilar. Bu yerda katta sabab bor, katta falsafa bor. Chunki yosh bolalarning tabiati shundoki, agar yoshligidanoq yaxshilikka ko'niktirib, majburlab bo'lsa-da o'rgatib bormasangiz, ertaga yoshi 10 yoshlardan oshgandan keyin, 12, 13, 14, 15 yoshlarga borgandan keyin, endi ularni birdaniga biror bir yaxshilik, ezgulikka buyursangiz, ularda sarkashlik tabiati paydo bo'lgan bo'ladi. Itoat etmaydi. Balki o'zicha nimani oq, nimani qora deb hisoblasa, o'sha o'zini fikri bilan yashaydigan bo'lib qoladi. Na ota-onalarini, na ustoz murabbiylarini, mana shariatning ko'rsatmalariga e'tibor bermasdan, balki o'zi bilgan narsanigina bor haqiqat deb tushunadi-da, endi atrofidagi boshqa ustozlarga ham, murabbiylarga, ota-onalarga ham, hattoki shariatimizning ko'rsatmalariga ham
bo'ysunmaydigan sarkashlik tabiatida turib olishadi. Ya'ni ular qotib qolgan bo'ladilar. Mana shuning uchun ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, ularni 9 yoki 12 yosh bo'lishlarini kutib o'tirmasdan ertaroqdan ta'lim tarbiyani boshlash kerak. Toki ularning suyaklari qotib qolmasdan o'sha butun jismu jasadlari shariat ahkomlariga, shariatning belgilab bergan qoliblariga, chegaralariga mos holda o'sib, unib borsin, tarbiyalanib borsin. Ertaga namoz yoki roza tutishlik ularga farz bo'lgan holga kelganlarida ularga hattoki aytib ham o'tirilmaydi. O'z-o'zidan ko'nikma, yoshligidan ado etib kelayotgan ibodatlarini davom ettirib ketaverishadi. Alohida ta'kidlab o'tirishni ham hojati yo'q. Endi tasavvur qiling. Farzand o'g'il bola 12 yoshga kirdi. Birdaniga namozni buyursangiz, hali u namoz o'qishni bilmaydi. Hali qiroatni ham bilmaydi, o'rganmagan. Namoz o'qishni o'rgatishingiz uchun bir necha kun, qiroatlardan ta'lim berishingiz uchun esa bir necha oylar davomida vaqt o'tib ketib qoladi. Demak, u bolaga bir necha oylik ibodatlar qazo bo'ladi. Yoki tasavvur qiling, 12 yoshlarda roza tutar desangiz, Ramazon oyi keldi, 12 yoshga to'ldi. Qani o'g'lim endi roza tutasan desangiz, u ro'zani nima ekanligini bilmaydi. Bu to'g'risidagi ma'lumotlari yo'q, o'qib o'rganmagan, tajribasi yo'q. Birdaniga ochlik va chanqoqlikka chidolmasligi mumkin. Roza ibodatini qasddan bo'lsa-da buzib qo'yish xavfi bor. Mana shu xavflarni oldini olish uchun shariatimizda har bir ish, o'ta muhim ibodatlar bizlarni jannat sari yetaklaydigan, Allohning rozichiligiga erishtiradigan ibodatlarga yoshligidan tayyorlab borishlik doimo tavsiya qilinadi. Shuning uchun bo'lsa kerak, maktablarda ham 7 yoshdan boshlab ta'lim tarbiya beriladiki, kelajakda bular katta bo'lganlarida ilmni ma'rifatli bo'lsin degan ma'no bor. Demak, shu ma'noda bizlar ham azizlar, avvalo o'zimiz farzandlarimizga namuna bo'lib, joy namozimizni solib, namozimizni o'qisak, erta saharda turib, saharlik qilib, yaxshi niyatlar bilan ro'zani boshlasak, farzandlarimiz ham bizlarga ergashib, joy namozi solib, yonimizda namozi harakatlarini boshlaydi. Dasturxon atrofida o'tirib, biz bilan birga qo'shilib saharlik qiladi. Bir marta ro'zani buzib qo'yishi mumkin, ikkinchi marta yana buzib qo'yishi mumkin. Birinchi marta bir kun ro'za tutishi mumkin. Boshqa payt esa yana 1-2-3 kun qo'shishi mumkin. Borib-borib yillar davomida namozi ham, ro'zasi ham va boshqa ibodatlari ham mukammal bo'lib boradi, tajribasi oshadi, malakasi esa yuqori bo'ladi. Ertaga uning zimmasiga farz bo'lgan vaqt kelganda mukammal holda ro'za tutadigan haqiqiy mukallaf, haqiqiy ro'zadorga aylanib qoladiki, biz ana shu ta'lim tarbiyani yoshligidan boshlaganimizda inshaalloh samarasini shunda ko'ramiz.